İnsanlar hayatı davomida o'qish, ishlash, hayot uchun turli sinovlarni boshdan o'tkazish barobarida o'zlari uchun madaniy hordiqqa ham ehtiyoj sezadilar. Agar tarix zarvaraqlarini sekin aylantirib o'tmishga nazar soladigan bo'lsak, avval insonlar qattiq jismlarni bir-biriga tekkizish orqali ovoz chiqarganlar va mana shu ovozda o'sha hosil bo'lgan musiqa sadolari ostida ular raqsga tushib o'zlari uchun madaniy hordiq chiqarishgan. Keyinchalik o'sha ularning ongi shuuri rivojlanishi natijasida insonlar katta-katta arenalarda o'z mahoratlarini ko'rsatishni boshlaganlar va bu jarayon sekin-sekin yillar-yillarga, asrlarga ulanishi natijasida o'sha sayyor truppalarda ular o'z mahoratlarini xalqqa namoyish etib, katta-katta olqishlarni olib, nima deydi, xursand bo'lishgan. Keyinchalik, ya'ni 19. asr oxiri 20. asr boshlariga kelib, bu truppalar teatrlarga, teatrlardan esa zangor ekranlarga o'tib, mana shu texnika rivojlanishi jarayonida kinoteatrlar paydo bo'lgan. Ko'rsatuvimizning bu sonini Toshkent shahridagi kinoteatrlar tarixi va buguniga bag'ishlar ekamiz, o'z-o'zidan savol tug'iladi. Umuman shahrimizda nechta kinoteatr bo'lgan? Ularga nechta tomoshabin chiqqan? Qurilish uslubi qanday bo'lgan? Hozirgi kunda ular saqlanib qolganmi? Ko'rsatuvimizning bu galgi sonida mana shu savollarga javob izlaymiz. O'zbekistonda birinchi film namoyishi 1897-yilda Toshkent shahrida eski Juva maydonida sodir bo'ladi. Undan keyingi yillarda 1908-yilda Toshkent, Samarqand, Qo'qon va bir qancha boshqa shaharlarda asosan xorijiy filmlar namoyishi bo'lib o'tadi. Va keyingi yillarda 1908-12-yillarda Toshkent shahrida 15 ga yaqin kinoteatrlar faoliyati yo'lga qo'yiladi va bu kinoteatrlarning nomi bir o'ziga xos bir egzotik nomlarni ifodalaydigan nomlaridir. Kolizey, Apollo, Modern nomlari ushbu kinoteatrlarga berilgan. Kinematografiyani boshlanishi Parijda, endi manbalarda o'qishimiz bo'yicha Fransiyada 1885-yilda bir ilk suratli kinolar namoyish qilinishni boshlagan. Ozgina vaqt o'tgandan keyin Rossiyaga keladi kinematografiya va Rossiyada 1896-yil Rossiyaga kelgan ilk kinolar filmlar qo'yilishi boshlanadi. Shu payt davrda Xorazmlik bizada, demak, Xudoybergan Devonov degan ilk kinematograf yoshligidan qiziqib turib shu filmlar menimcha ko'radi. Shu bilan texnika, demak, Rossiyadan ko'p texnikalar kirib kelgan paytida san'atni bir xil turlari kirib kelgan, shuning ichida kino san'ati ham kirib kela boshlagan. Umuman kinoteatrlar o'zbek xalqining madaniy ehtiyojlarini qondirish maqsadida bir vosita sifatida kirib keldi deb aytishimiz mumkin. Chunki ayniqsa o'tgan asrning 40-chi, 50-chi, 60-chi yillardan boshlab odamlarning kundalik turmushi bevosita kinoteatrlar bilan bog'liq bo'ldi. Kinofilmlar, kinoprokatlarda yangidan yangi filmlarni afishalar namoyish etilardi. O'sha kinoteatrlarda ikkita seansda, ertalabki va kechqurungi seanslarda filmlarni namoyish o'tkazilgan. Va hattoki bir filmga bir necha bor o'sha odamlarning tashrif buyurganligini, o'sha tomoshabinlarni takror-takror bitta filmga tashrif buyurganlik holatlari ham ko'p uchrab turgan. Shuningdek, yana bir ma'lumotni alohida aytib o'tishimiz mumkin. Sobiq Sovet davlatida 1970-yilda 4,5 milliarddan ziyodroq kinoteatrlarga kirish chiptasi sotilganligi haqida ma'lumotlar uchraydi. Demakki, o'sha davrda sobiq Sovet davlatining aholi soniga olib qaraganda bu juda ham katta ko'rsatkich edi. Bu odamlarning kinoga va kinoteatrlarga bo'lgan munosabatini belgilab beradigan raqamlar deb aytishimiz mumkin. Toshkentning eski shahri hududida joylashgan
eski Shayxontohur ko'chasi bilan Taxtapul ko'chasini kesimi joyida tomosha ko'rsatuv binolari yangi inshootlar paydo bo'ldi. Sababi shundaki 30-yilda mana shu maqbara bo'yicha xalqi mana shu yangi madaniyat, yangi aliga tushunchalarga o'rgatish birinchi maqsad deb ko'ringan edi. Shuning uchun eski shaharda masalan hozirgi Zarqana ko'chasida Layla Xondi masjidi oldida qabristonning o'rniga 20-yil oxirlarida yozgi tomosha ko'rsatuv kinoteatr qurilgan. Yozgi bu shu paytda eng birinchi nima binolardan biri edi. Lekin keyinchalik 28-yilda mana shu hozirgi nima deydi Gulbozor mahallasiga kiradigan joyda hozirgi yosh tomoshabinlar teatri o'rnida birinchi bo'lib akademik teatr qurilgan. Ma'lumotlarga tayanadigan bo'lsak, Toshkentda qurilgan va ilk kinoteatrlardan biri bu Xiva nomi bilan atalgan. Mazkur kinoteatr 1910-yilda qurilgan bo'lib, o'sha paytdagi Buyuk Turon va Sayilgoh ko'chalari chorrahasida joylashgan edi. Bu joy 2. Jahon urushidan so'ng Yosh gvardiya deb atalgan va 1966-yilda Toshkentda sodir bo'lgan zilzila natijasida vayron bo'lgan. Kinoteatr ishlanib, kinoteatrda filmlar qo'yila boshlagandan keyin yana yozgi kinoteatrlar paydo bo'la boshlaydi. Shuna manbalarda shunaqa yozilgan, demak, 10-yillarda 10-15 ta kinoteatr bo'lgan ekan O'zbekistonda. Demak, Samarqand, Buxoro, Qo'qon, Toshkentlarda bo'lgan bo'lishi kerak edi. Keyin bu o'zimizda o'sha Xudo bergan devonat tarafidan kinematografiya o'zimizda rivojlana boshladi, filmlar olina boshladi. O'sha davrda endi Poshaliylarning hayoti haqida filmlar, dokumental filmlar ishlana boshladi. Kishi tomonidan keyin sekin-astalikkina ovozli filmlarga o'tila boshlandi. Bu demak 1927-yilda adashmasam 20 qasam degan film olinadi ovozli. O'sha Xudo bergan devonovning ilk filmi bo'ladi, ovozli film bo'ladi. Mana shundan keyin 30-yillardan boshlab, 1930-yillardan boshlab kinoteatrlarning qurilishi ozgina ko'paya boshlaydi. Chunki chet el filmlar bilan bir qatorda o'zimizda ishlangan filmlar ham qo'yiladigan bo'ladi. Bu xalq qanaqasida, demak, u paytda u juda qiziq bo'lgan, harakatdagi rasmni bo'lgandan keyin odamlarga qiziq tuyuladi. Qiziq bo'lgandan keyin, demak, xalq talabi ham oshib, kinoga qatnovchilar ko'paygan. Avval O'zbek milliy akademik drama teatri binosi o'rnida kinoteatr bo'lgan. U o'z davrida Vatan deb nomlangan. Uning binosi 1937-1940-yillarda qurilgan. Mana shu binolarda milliy an'ana, milliy usullarni, milliy ali bezaklar bilan bir binolarni bir me'morchilikni vujudga keltirish. Shu murakkab izlanishlardan natijasi hozirgi kunda shu Gulbozor mahallasining yonida qurilgan yosh tomoshabinlar teatri binosi. Ko'rsanglar, mana shu binoda o'zimizni an'anaviy katta alemiy nima deydi, me'moriy o'rta asr me'moriy inshootlardan peshtoqlari, gumbozlari, ravoqlari hamma shu yerda topgan. Chunki bu mana shu bino eski shaharda qurilgan uchun mana shu milliy an'anada qurilsin deb mana shu maqsad qo'yilgan edi, hamana shu maqsad mana shu yechimga ega bo'lgan. Oynavand fasadli keng ko'lamli monumental bino o'zbek yog'och o'ymakorligi naqshlarini esga soluvchi ustunlar bilan bezatilgan. Afsuski, 1966-yilgi zilzilada kinoteatr binosiga ham kuchli zarar yetgan. Uni buzib tashlab, o'rnida ko'rib turganingiz teatr qurildi. Nima uchun Vatan kinoteatri mana shu binolarga nisbatan shunchalik ajoyib katta ko'rinishli bo'lgan? Chunki 30-yillarda bosh reja tarixda Navoiy ko'chasi eski shahar bilan yangi shaharni bog'lovchi eng katta transport yo'li bo'lishi kerak edi. Hamda mana shu binolar ajoyib me'moriy jihatdan ko'rkam binolar yaratish kerak edi. Oddiy bir qavatli binolar qurish man etilgan edi. Shuning uchun mana shu burchakda Xadra ko'chasini burchagidan mana shu yerda 2-3 ta mahalla buzilib,
mahallelerden 2-3 tası, bir tası Hadra mahallesi, ikinci Degris mahallesi, üçüncüsü Balant Maçiz mahalleleri bizim bana şurada bir katar acayip binalar kurulgandı. Mimari cihattan hakikaten acayip. Çünkü vakit durdu, lakin bahasını hazır mimarlar şuna kadar aytadım. Bana şu binaların geçimi nimadan ibaret. 1930 yılları, ortalar, ahırlarda layıkı tüzülüp, 40 yıllarda bana şu binalar asasiyle bitkendi. Birinci Katarlarda içi de Allah'ı da katı eti var, Vatan Kino Teatrı gidiyordu. Vatan Kino Teatrı, arşektörü Sidrif diyen adam bugün, turist kişiliği bugün bu Kino Teatrı. Milli üslupta juda chiroyli qilib ishlangan. Afsus bu kinoteatr bizni kungacha yetib kelmagan. Beshoch ko'cha to'lgan bo'lsa men bilardim. 50-yil o'rtalarida mana shu Beshoch maydonida Navoiy nomli kinoteatr qurilgan edi. Sodiro bo'lsa ham, lekin go'jum edi. Har doim go'jum edi. Yoniga haligi nima deydi, hozirgi milliy bog'da istirohat bog'i bo'lgani uchun mana shunaqa tomosha hamda odamlar dam olish uchun mana shunaqa binolar qurilgan edi. Toshkent City poytaxtimizning megapolis shahar maqomini olishda katta poydevor vazifasini bajaryapti. Hozir aynan mana shu joyda shahrimizning eng ko'zga ko'ringan mehmonxonasi qad ko'tarib turgan bo'lsa-da, avval bu yerda kinochilar uyi bo'lgan. Kinochilar uyi o'sha 1974-da Xayrudinov tomonidan qurilgan, arxitektor Xayrudinov u kishi bizga ham dars berganlar bir paytlar. Ayollar ham dars bergan. Firuza Xayrudinova. Xullas mana kinoteatrni vaqt soati bilan o'sha shaharni kengaytirish, o'sha Toshkent City munosabati bilan biz tashaldik. O'tta endi ham kinematografiya markazi joylashgan edi. O'zbekiston kinematografiya markazi dom kinochilar uyi ichida edi va kino zali mavjud edi. Kinochilar uyi binosi 1982 yilda Osiyo, Afrika va Latin Amerikasi mamlakatlari 7-chi Toshkent kinofestivali arafasida bunyod etilgan. 35 yil davomida ushbu maskanda bir qator yirik anjumanlar, yuzlab filmlarning taqdimoti o'tkazilgan. Toshkentda o'z davrida aholining madaniy xordi qolishida masofa ham hisobga olinib, ko'p tumanlarda o'zining kichik-kichik kinoteatrlari ham bo'lgan. Ular asosan 300-350 nafar tomoshabinga moslab qurilgan. Arxitekturasi ham bir-biriga o'xshash bo'lgan. Yana bir jihati O'zbekistonda bevosita kinoteatrlar, bular kinoteatr, kinoklublar, shuningdek qishloq kino maskanlari, ko'chma kinoteatrlar yana alohida aytib o'tishimiz mumkinki, ayrim muassasa va o'sha jamoa xo'jaligi kolxozlarining o'z kinoteatrlari bo'lgan va bu kinoteatrlarda doimiy yangidan yangi filmlarni namoyishi o'tkazib kelingan. Ayniqsa Toshkent shahrida kinofilmlar, kinoteatrlarning o'rni shaharliklarning hayotida juda bir o'zgacha bo'lgan. 1924 yilda O'zbekistonda jami kino qo'yiladigan nuqtalarning soni 18 tadan tashkil etgan bo'lsa, 1940 yilga kelib bu raqam 624 tadan tashkil qiladi. Kinoteatrlar haqiqatda yozgi qishki ko'p qurilgan. Yozgi ko'pgina joylarda qurilgan. Masalan, 50-yillarda, masalan,
Tahtapul nimasida Tahtapul hol darvozasi joylashgan joyda hozirgi maydonchada 50-yillarda xalq uchun bizani ustozimiz Abdulla Babaxonov ustozimiz kinoteatr qurganlar. Hozirgi kunda ham saqlanib qolgan. Lekin hozirgi kunda qaysi sabablarda 15-20 yillik qaysi tadbirkor olib me'moriy jihatdan u binolarni o'zgartirdi-yu, lekin buni optachab qaytarsa bo'ladi. Mana shu binoda masalan Abdulla Babaxonov qurganda hamda shu yillari klassik usullari ko'p ishlatilgandi. Kirish qismida har doim ustunlik qo'yishardi. Hamda mana shu kinoteatr ham uncha katta bo'lmasa ham, lekin mahalliy aholi uchun juda ali kerakli, har doim go'jin bo'lgan joylar. Ko'pgina joylarda qurilgan. Mana kinoteatr endi 90 yil mustaqillikdan keyin nimagadir shu orqaga qarab ketib qoldi deb boyga. Shuncha demak madaniyat, ma'rifat tarqatuvchi o'choqlardan hisoblangan kinoteatr teatr bilan birga, daje teatrga ko'p odamlar kelgan, kinoga juda ko'p, undan ko'p odam kelgan. Mana sayyoradagi kinoteatrlarni biz o'sha 50 davrdan eslaymiz, yoshlar paytdan eslaymiz. Juda o'sha kinolarga o'chir turilar, o'chir. Mana sig'imini etilgan 90 yilga o'sha manbaga qaraganda kinoteatrlik kuniga 33 ming odam tushar ekan. Kuniga bir kunda 33 ming Toshkentdagi kinoteatrlar o'ziga. Shanba va bayram kunlari 55 ming odam kirib tushar ekan kuniga. Agar ko'rsa sig'im qanaqa talab yaxshi bo'lgan va boydagi axborot informatsion anaqalar kam bo'lgan, shuni kino odamlarga shunga zavq bergan va nima deydi? Ko'p narsa o'sha kino orqali odam nima deydi rivojlanish ham bo'ladi ko'p kino orqali. Yaxshi asarlar yaratilib, yaxshi asarlar ko'rsatilgan, shu kinolar asosida tarixi o'rganilgan, shu asosda kinolar asosida zamonaviylikka o'rganilgan. Qozog'iston kinoteatri. Garchi hozirda buzilib o'rnida boshqa obyekt ish boshlayotgan bo'lsa-da, bu yer mahalliy aholi orasida Qozog'iston kinoteatri nomi bilan mashhur bo'lgan. Shu bois ham ushbu manzilni Qozog'iston kinoteatri deb atashadi. Ma'lumot uchun Qozog'iston kinoteatri ilgari Sputnik nomi bilan ham atalgan bo'lib, u 1959-yilda qurib bitkazilgandi. Yillardan tipovoy proyektlar ishlanib chiqarilib boshlandi. Kino zallarni loyihasi ishlab chiqarila boshlandi. O'sha 50-yillarda Moskvada, Sentral Leningradda ishlab chiqilib, u Soyuz bo'ylab tarqalgandi. Biz ham O'zbekistonda o'sha 50-yillarda kinoteatrlar qurilib boshladi. Bittasiga misol Qozog'iston kinoteatrini olishimiz mumkin. Bitta zallik deymiz, ikkita zallik deymiz. O'sha kinoteatrlar qurilib boshladi. Qozog'iston kinoteatri oldin Sputnik deb atalgan. Keyin 70-yillarning boshida Qozog'iston Respublikasining 50 yilligi munosabati bilan Qozog'iston kinoteatri deb nomlangan, nomi o'zgargan. Bu yaqinlagacha ishlab turgan, endi afsuski endi oxirgi paytlarda kinoga ehtiyoj televiziyaga ko'paygani, telefonlarning chiqishi munosabati bilan kino sag'al uzoqlashdi odamlarda. 90-yildan keyingi bo'lgan davrda demak kino zallar bo'shab qola boshladi. Shuning natijasi hozir Qozog'iston kinoteatri ham Toshkent rekonstruksiyasi sanoqiyasiga tushib, buzilib, o'rniga boshqa narsalar qurilib ketildi. Shahrimizning Archa ko'chasidan Olmazor tumaniga ketaverishda yo'lning chap tomonida Nukus kinoteatri joylashgan edi. Hozirgi kunda ushbu kinoteatr o'rnida katta bir savdo majmuasi ishlayotgan bo'lsa-da, biroq o'z davrida bu yerda teletomoshabinlar juda ham ko'p bo'lgan. Arxiv manbalariga tayanadigan bo'lsak, Nukus Qozog'iston Chilonzor tumanidagi Vatan va shunga o'xshash yana bir nechta kinoteatrlar qurilish jihatidan bir-biriga o'xshatib qurilgan, ya'ni ular
900 mingta o'ringa mo'ljallab qurilgan edi. Lekin vaqtida juda gavjum, o'sha davrdagi kinoteatrlar juda gavjum bo'lgan. Yana misol qilishimiz mumkin, o'sha tipdagi o'sha kinoteatrlarga Toshkent Sovetining 50 yillik kinoteatri bu Qatortol ko'chasida boshlanishida bo'lgan. Va 350 o'rinli bo'lgan. Xuddi shunaqa nima shahar qismlarida Ko'kchada kinoteatr bo'lgan. Ko'kcha kinoteatr bo'lgan. Bu ham xuddi shu loyihaga o'xshagan tipo loyiha asosida ishlangan. Xo'sh, shaharda yana Xastimon maydonida o'rnida G'opir G'ulom kinoteatri bo'lgan. U ham bir 300 o'rinli kinoteatr bo'lgan. U ham o'sha Xastimonni rekonstruksiya paytida mustaqillikdan keyin azgina chetda qo'yganligi uchun uni ham buzib tashladi. Toshkent o'sha maydonni kengaytirish munosabati bilan. Demak, kinoteatrlar juda ko'p bo'lgan. Demak, eski shahar bilan yangi shahar deymiz, o'sha davrdagi kino odamlarni shu darajada jamlaganki, 90-yinchi yillardagi manbalarda yozilishicha 1990-yinchi yilda 50 ga yaqin kinoteatrlar bo'lgan ekan. Bizda shundan 27 tasi yopiq zalli kinoteatr, 23 tasi yozgi kinoteatrlar bo'lgan. Bundan tashqari yana madaniyat uylari, klublarda, madaniyat saroylarida, yoshlar saroylarida kinoteatrlar ishlab turgan bo'lgan. Mana bu yerni nafaqat shahrimiz aholisi, balki poytaxtimizga tashrif buyuradigan mehmonlar ham yaxshi bilishadi. Bu joy Panorama nomi bilan mashhur. Toshkentning eski shahar va yangi shahar qismining qoq o'rtasida joylashgan mazkur kinosaroy ham o'z davrining eng mukammal qurilgan tarixiy binolardan biri hisoblanadi. Aynan 1966 yilda sodir bo'lgan zilzilada bu bino zarar ko'rmagan. O'sha paytda bino qurilganiga atiga 2 yilgina bo'lgan edi. Yana shu narsani ta'kidlash kerakki, binoning o'ziga xos uslubi bor, qurilish uslubi ko'rib turibsiz, u gul shaklini eslatadi. Aynan o'z davrida qurilgan kinoteatr binolariga nisbatan Alisher Navoiy nomidagi kinoteatr o'zgacha uslubda qurilgan. Bir qarashda gul shaklini eslatuvchi Alisher Navoiy nomidagi kino saroyining binosi o'ziga xos noan'anaviy shakli bilan diqqatni tortadi. 1958 yilning 7-avgust sanasida Toshkent shahri Oktyabr tumani Navoiy ko'chasida 2000 o'rinli panoramik kinoteatr uchun 2 gektar yer ajratilib, uning qurilishi o'sha yilning o'zida boshlanadi. 1964 yil noyabr oyida, ya'ni 6 yillik qurilish ishlaridan so'ng bino foydalanishga topshiriladi va unga San'at saroyi deb nom beriladi. Kinoteatr 2300 o'rinli bo'lgan. Arxitektorlari Xaldeyev, Sutyagin, Berezin, Shagayev degan to'rt kishi bo'lgan. Arxitektor yana bir qarash injenerlar qatnashgan. O'sha davrda mana kinoteatr no yutug'i men bilishimcha o'sha panoramik kinoteatr bo'lgan, chunki akustikasi va boyidagi axborotni yetib borish nuqtasi zritellarga, o'sha tomoshabinga juda yaxshi, juda zo'r o'ylab topilgan. Mana hozirgacha o'sha panoram biladi, ko'pchilik biladi, buni toshkentliklar o'sha kinoteatrga tushganda maza qilib dam olib, kinoni yoki konsert berilsa ham, bir eshitish bo'lsa ham, akustika zo'r shunaqa topilgan. Endi burchagida o'tiradigan odam juda yaxshi qabul qiladi va ko'radi ham o'sha ana ekranda berilayotgan narsa. Endi o'zim davrida, demak, o'sha zo'r o'ylab topilgan yaxshi namunaviy kinoteatrlardan hisoblangan.
Avvaliga 2000 o'ringa mo'ljallangan kino saroyida 1976-yilga kelib qo'shimcha 600 o'rinlik kompleks qurib, foydalanishga topshiriladi. Hozirgi Alisher Navoiy nomidagi kino saroyi avvaliga San'at saroyi deb atalgan bo'yiz bu yerda nafaqat kino namoyish qilingan, balki turli suhbatlar, anjumanlar, konsert dasturlari o'tkazib turilgan. Bu esa o'z navbatida loyiha muallifidan ovoz akustikasiga diqqatli bo'lishni ham talab qilgan. Aslida bu kabi kinoteatrlar Toshkentning har bir burchagida barpo etilgan. Bugun biz ularning ayrimlarigagina to'xtalib o'tdik, xolos. Kelgusi sonlarimizda ushbu mavzuga oid eng qiziqarli ma'lumotlarni e'tiboringizga havola etamiz. Bizni kuzatishda davom eting.